Торна-тор эфир оркали хабар қилишда давом этамиз. Бугун эрта тонгда Бангкок-Фарғона чартер рейси оркали Таиланддан 257 нафар Ўзбекистон фуқароси Фарғонага олиб келинди. Мухбиримизнинг хабар беришига қараганда, мазкур чартер рейс билан олиб келинган йўловчилар Олтарих туманидаги Қизилтепа сиҳатгоҳига жойлаштирилиб, карантинга олинди. Davlatimiz rahbarining shaxsan topshirig'i asosida maxsus aviareys tashkil qilindi. Hamda 163 nafar ayol, 67 nafar erkak, hamda 27 nafar voyaga yetmagan vatandoshlarimiz yana uylariga qaytmoqdilar. Mamlakatimiz sportchi yoshlari, triatlon bo'yicha yoshlar jamoamiz ham Bangkokda mashg'ulotlarda qatnashmoqdilar edi. Sportchilar ham shu kuni O'zbekistonga qaytishdi. O'zimizning yurtiga qaytishdan xursandmiz. Juda ham xursandmiz. Havosi boshqacha baribir. Ona yurtimiz boshqacha bor. Tailand bugun cheklov qo'ydi harakatlarga, avia harakatlarga, transport harakatlarga. Shunday kezda aytadiki, evakuatsiya qilinishingiz, yurtga qaytarilishingiz bo'ba. Bu katta sharaf. Avvalambor samolyot trapidan tushish bilanoq yo'lovchilar dezinfeksiya qilinmoqdalar. Bu infeksiya tarqab ketmasligi xavfsizlik choralarining muhim qismi. Qolaversa, joyning o'zida har bir yo'lovchining tana harorati o'lchanmoqda. Ushbu fuqarolarimiz maxsus tayyorlangan karantin joylariga joylashtiriladi. Buning uchun Farg'ona viloyat hokimligi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, tegishli xizmatlar tomonidan shart-sharoitlar yaratilgan. Shuningdek, viloyatimizda tashkil etilgan koronavirusni oldini olish hamda oqibatlarini bartaraf etish shtabi tomonidan nazorati olib boriladi. Kuni kecha Istanbuldan ham samolyot Farg'onaga kelib qo'ngan, unda 244 nafar yurtdoshimiz vatanimizga qaytgandi. Bangkokdan qaytib kelganlar ham ular singari Oltariqdagi Qiziltepa sanatoriylar maskaniga olib borilib, 14 kun davom etadigan karantinga olinmoqdalar.